Sizlerden iltimos. Az gene vaktingizni, o'zingizni xonadoningizda baxtsiz hodisalar bo'lmasligi uchun ajratishingizni so'raymiz. Qanday holatda biz baxtsiz hodisalarga uchrab qolyapmiz? Mana xonadonda maketi tuzilgan. Maketda xonadon aks ettirilgan. Hozir kuz-qish mavsumida eng birinchi navbatda sovqatib kelganimizdan keyin xonada uxlashni o'ylaymiz. Birinchi navbatda nima qilamiz? Keling. Mana gaz plitasini ochamiz, duxovkasidan foydalanamiz va ustidagi bitta g'ishni qo'yamizda isitishdan foydalanamiz. Bu isitishni boshlaydi, bizga issiq yoqadi va keling. Mana uxlashni boshladik. Mana holatni ko'rsatamiz hozir. Mana oddiy holat. To'liq yoqib bo'lgandan keyin o'zidan zaharli gaz chiqara boshladi. Zaharli gaz chiqara boshlagandan keyin bola chuqur uyquga ketadi. Shuni bilingizlar. Bola qaytib uyg'onmaydi u. Agar o'zi xohlab turaman desa ham, shu narsani bilingizlarki, u tura olmaydi. Nima uchun? Chunki is gazi zaharli gaz uni markaziy nerv sistemasini faraj holatiga keltirdi. Endi qo'l oyoq ishlamaydi. U xohlayapti nafas olishga, chiqishga harakat qiladi, lekin tura olmaydi. Shu narsani bilingizlar. U o'rmalab kelishi mumkin. Mana shu joygacha tushishi mumkin. Yoki bo'lmasa nafas olish uchun ag'nashi mumkin. Shu narsani bilingizlar. Bu ayanchli o'lim bilan yakun topadi. Agar chekkadan odam kirib kelib ko'rib qolmasa, odamni qutqarib qolish imkoniyati yo'q. Shuni bilingizlar, hurmatli ahlimiz, fuqarolar. Bu qanchalik noto'g'ri ekanligini sizlarga ko'rsatib beryapmiz. Gaz sizib chiqish holati bo'ladigan bo'lsa, gaz jihozlaridan foydalanmang. Iloji boricha gaz jihozini o'rnatish tartibini aytaman. Agar gaz balondan foydalanayotgan bo'lsangiz, tashqarida bo'lsin gaz balon. Himoyalangan qutichada bo'lishi shart. Nima uchun? Bunga ham misol keltirib aytaman. Sherobodda bo'lgan holatni aytib o'tib ketaman. Sherobodda eshikni oldida gaz plitaga opasi ovqatni isitish uchun gazni yoqayapti. Kichkinagina murg'akkina 4 yashar bola kelib, buni arg'omchoq deb o'ylab osilyapti. Arg'omchoq deb osilib o'ynagandan keyin bir narsani bilingizlar, mana bu xomut qo'yilmagan, bu chiqib ketyapti. Chiqib ketgandan keyin hali olov o'chib bo'lmadi, ildirib olyapti. Oldi taraf olovda iskanchasida qolyapti, bola ichkariga qarab qochyapti. Bola chunki olovga o'zini hech qachon urmaydi. Shuning uchun ichkarida qolyapti, opalar chiqib ketyapti, lekin ichkariga kirish imkoniyati yo'q. Agar gaz baloningiz tashqarida bo'lganda edi, oddiygina ventilni burash orqali xavfni bartaraf qilgan bo'lardingiz, ichkarida ukangiz yoki bolangiz qolib ketmagan bo'lardi. Siz xavfdan xoli bo'lgan bo'lardingiz. Murg'akkina bolani kuyib yonib ketishidan asragan bo'lardik. Bu narsaga alohida e'tibor qaratingizlar. Opa yana bitta savol berdi, qo'shimcha qilaman. Gazim qorayib yonayapti dedi. Gaz nima uchun qorayib yonadi? Shu narsaga e'tibor qaratingizlar. Bunda ko'pchiliklar juklor deydi, lekin gazilda soplasi bo'ladi. Tabiiy gazda ishlagan bilan suyultirilgan gazda ishlaganda farqi bor. Tabiiy gazniki ingichkaroq bo'ladi. Kichkinagina sariq. Yaxshilab e'tibor bersangiz, sariq kichkinagina teshikchasi aniq bo'ladi. Chunki bu og'ir gaz. Tabiiy gaz yengil. Shuni evaziga tabiiy gazda ishlab turgan gaz plitaga ulaydigan bo'lsak, uni albatta moslashtirishimiz kerak. Ya'ni soplasini, juklarini almashtirishimiz kerak. Soplasini almashtirmaydigan bo'lsak, u qorayib yonadi. Chunki bu og'ir gaz. Havodan og'ir. Tabiiy gazimiz havodan yengil. Buni farqini bilib olingizlar. Buni soplasi sal kattaroq bo'ladi teshigi. Ozgina kattaroq bo'ladi, shuning uchun keyin qoraymay yonadi. Shuning uchun tabiiy gazda ishlab turgan gaz plitaga suyultirilgan gazni gaz balondan foydalansangiz, u qorayadi birdaniga. Bu narsaga e'tibor qaratishingiz kerak. Gazchilarimizga murojaat qiladigan bo'lsangiz, almashtirib berishadi. O'shaning uchun xonani ichida uji yoqishni boshladingizmi? Hozir akvarium derazalar qo'ydingizmi? Buni bilingki, ichkarida havo yo'q.
Bunun üstüne albatta dudbruni bo'lish kerak. Mana bu opchib ketadigan havoni. Agar tushungan bo'lsalaringiz, oz bo'lsa-da sizlarga to'g'ri yo'nalish ko'rsatgan bo'lsak, biz o'zimizdan xursand bo'lgan bo'lardik. Doimo sog' bo'lingizlar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 576-chi qarori shu 45 kun ichida hamda hududgaz aksiyadorlik jamiyatining 02/10/2010 topshirig'iga asosan shu aholi xonadonlarida, ijtimoiy soha obyektlarida qish-kuz mavsumini betalafot o'tkazish to'g'risida topshiriqlar berilgan. Shu topshiriqqa asosan bugun Hududgaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan Termiz shahrini shu tanishmasligini yo'q qilish maqsadida ishlab chiqildi. Bozorlarda nima o'tkazilyapti, tadbirlar o'tkazilyapti. O'sha is gazini oldini havo gaz aralashmasini havo gaz aralashmasini oldini olish bo'yicha bahs hodisalarni oldini olish bo'yicha shu bugun tadbir o'tkazib borilyapti. Bundan maqsad o'sha aholi xonadonlardagi aholimizni va ijtimoiy soha obyektlarida shu qish-kuz mavsumida betalafot o'tkazish. O'sha shulardan maqsad betalafot o'tkazish. Shuni ogohlikka olib kelish uchun mana bugun shu tadbirni uyushtirganmiz. Qish-kuz mavsumigacha har bir gaz ta'minoti bo'limlarida o'sha aholiga xizmat ko'rsatadigan chilangarlar tomonidan o'sha gaz qurilmalari va gaz plitalariga reviziya profilaktika ishlari amalga oshiriladi. Bundan tashqari har bir xodimlarimiz olis hududlarda ham o'sha targ'ib va tashviqot ishlarini olib borish maqsadida o'sha bannerlar yoki bukletlar, eslatmalar shu tarqatishda ham yo'lga qo'yganmiz. Oldingi yillarga nisbatan fuqarolarimiz ancha bu borada saviyalari oshgan. Chunki o'sha roliklar televideniya orqali ketyapti, o'sha eslatmalar, mana shunday tadbirlar o'tkazilishimizni maqsadi ham shu aholi xonadonlar juda hozir e'tiborli bo'lganlar. Shuning uchun yildan yilga bunday baxtsiz hodisalar kamayib boryapti.